Joriy yil fevral oyining 1-10 kunligida respublikamizga issiq havo harorat kirib kelish natijasida tog' oldi va tog'li hududlarda qorlar erishi kuzatiladi. Qorlar erishi kuzatilishi natijasida sel suv toshqinlari yuzaga kelish xavfi yuqori darajada hisoblanadi. Shu sababli Namangan viloyatining tog' va tog' oldi hududlari Pop, Chuz, Kosonsoy, Yangqo'rg'on tumanlarida istiqomat qiluvchi fuqarolarimizdan ehtiyot choralarini ko'rishlarini so'rab qolamiz.